Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan ilmiy tadqiqot matnini yaratish mavzusida dars olib boramiz. Xo'p, darsimizni ikkita reja asosida o'rganamiz. Birinchi rejamiz ilmiy tadqiqot haqida tushuncha. Ikkinchi reja ilmiy tadqiqot turlari, olib borish usullari. Ilmiy tadqiqot yangi bilimlarni ishlab chiqish jarayoni, bilish faoliyati turlaridan biri. Bunga obyektivlik, ishonchlilik, aniqlik xos. Ilmiy tadqiqot hamma shartlarga amal qilib takrorlaganda hamisha birdek natija berishi, bahs etilayotgan masalani isbotlashi lozim. Ilmiy tadqiqot bir-biri bilan bog'langan ikki qutb, ya'ni tajriba va nazariyadan iborat. Ilmiy tadqiqot mavzusiga qo'yiladigan talablar quyidagicha. Eng avvalo, ko'pincha mavzuni tanlash tadqiqotni olib borishdan ko'ra murakkabroqdir. Ilmiy tadqiqot mavzusiga bir qator talablar qo'yiladi. Birinchidan, mavzu dolzarb bo'lishi, hozirgi paytda hal etishni talab qilishi zarur. Ikkinchidan, mavzu yangi ilmiy masalani hal etish va ilmiy yangilik tavsifiga ega bo'lishi kerak. Keyingi navbatda, ilmiy mavzu fan tarmog'ini rivojlantirishga yoki iqtisodiy samaradorlikka qaratilgan bo'lishi kerak. Tarkibiy qismlari: titul. Birinchisi ikkinchisi mundaricha, uchinchisi kirish. Bunda tanlangan mavzuning dolzarbligi belgilanadi. To'rtinchisi asosiy qism. Muallif tomonidan rejalangan fikr, muammo yoki yangilik bayon qilinadi. Beshinchisi xulosa. Xulosa qismida mavzu yuzasidan muallifning xulosalari, tavsiyalari beriladi va eng oxirgi o'rinda foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati keltiriladi. Ilmiy tadqiqot yangi bilimlarni ishlab chiqish jarayoni, bilish faoliyati turlaridan biridir. Bunga xos jihatlar quyidagicha, ya'ni eng avvalo ishonchlilik, aniqlik va obyektivlik talab etiladi. Ilmiy tadqiqot bir-biri bilan bog'langan ikki qismdan iborat: tajriba, ya'ni yoki nazariya. Xo'p, ilmiy tadqiqotning asosiy komponentlari: mavzuni belgilash, mavjud axborotni o'rganish, tadqiqot sohasidagi shart-sharoit va metodlarni tahlil qilish, ilmiy farazlarni oldindan tahlil etish, tajriba o'tkazish, yangi fakt va qonunlarni ifodalab berish, olingan natijalarni tahlil etish va umumlashtirish, kelib chiqqan farazlarni olingan dalillar asosida tekshirish va nihoyat ilmiy bashorat yuritish. Ilmiy tadqiqot izlanish uchta tarkibiy qismdan iborat: insonning maqsadli faoliyati, ilmiy mehnat predmeti, ilmiy mehnat vositalari. Insonning maqsadli ilmiy faoliyati tadqiqot obyekti haqida yangi bilimlarga yoki obyekt haqidagi mavjud bilimlarni to'ldirishga erishishda anglab yetishni, bilishning aniq usullaridan va ilmiy uskunalardan, degani o'lchov, hisoblash texnikalari, mehnat vositalaridan foydalanishga tayanadi. Ilmiy mehnat predmeti tadqiqotning faoliyati yo'naltirilgan tadqiqot obyekti va u haqidagi oldingi bugungacha bo'lgan bilimlar. Ilmiy tadqiqotlar ko'zlangan maqsadi, tabiat yoki ishlab chiqarish bilan bog'liq darajasi, ilmiy ishning xarakteri va chuqurligiga, ya'ni qamroviga qarab quyidagicha bo'linadi. Eng avvalo fundamental, keyingi amaliy va ishlanmalar tartibida. Xo'p, fundamental va amaliy tadqiqotlar. Ilmiy tadqiqotlarni ba'zan quyidagi turlarga bo'lish ham mumkin. Bu fundamental va amaliy tadqiqotlar, miqdoriy va sifatiy tadqiqotlar, noyob va kompleks tadqiqotlardir. Fundamental tadqiqotlar prinsipial yangi bilimlarni yaratish va oldinda mavjud bilimlar sistemasini rivojlantirishga qaratiladi va undan maqsad tabiatning yangi qonunlarini yaratish, voqeliklar orasidagi bog'liqliklarni ochib berish va yangi nazoratlar yaratishdir. Masalan, energiyani muhitda harakatlanishi qonunini yaratish va hokazo. Amaliy tadqiqotlar texnika sohasida yangi ishlab chiqarish vositalarini, iste'mol mahsulotlari va hokazolarni yaratish yoki mavjudlarini takomillashtirishga yo'naltirilgan bo'lib, maqsadi fundamental tadqiqotlarda to'plangan ilmiy omillarni
amaliy tadqiqotlar orqali o'z o'rniga qo'yishdir. Masalan, urug'lik mahsulotlarni saralash, elektrotexnologiyasi va texnikasini yaratish va hokazolar. Ishlanmalar yoki loyiha konstruktorlar ishlari. Amaliy tadqiqotlar natijalarini, masalan, texnika sohasida ilmiy texnik yechimlarni, mashina, qurilma, material, mahsulot ishlab chiqarish texnologiyalarini, tajriba nusxalarini yaratish va sinab ko'rish, yangiliklarni takomillashtirishda foydalanishga qaratilgan ilmiy tadqiqotning yakuniy qismidir. Masalan, elektr maydoni yordamida urug'lik donlarini saralash texnologiyasini amalga oshiruvchi texnik qurilmani yaratish va hokazo. Fundamental va amaliy tadqiqotlar quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi. Birinchi bosqich tanlangan mavzuning dolzarbligini asoslash va ifoda etish. Tadqiqotlarga taalluqli muammolar bilan mamlakat yoki xorijiy adabiy manbalar bo'yicha tanishish, uning dolzarbligini asoslash, muammolar bo'yicha tadqiqotlarning muhim yo'nalishlarini belgilash va tasniflash, mavzuni ifodalash va tadqiqot annotatsiyasini tuzish, texnikaviy topshiriqni ishlab chiqish va ilmiy tadqiqot ishlarining umumiy kalendar rejasini tuzish, kutilayotgan iqtisodiy yoki boshqa foydali samarani oldindan belgilash. Fundamental va amaliy tadqiqotlar quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi. Ikkinchi bosqich tadqiqotning maqsadi va vazifasini ifodalash. Mamlakat va xorijiy nashrlar bibliografik ro'yxatini tanlash va tuzish. Shuningdek, tanlangan mavzu bo'yicha ilmiy-texnikaviy hisobot tuzish, mavzu bo'yicha manbalar va referatlar annotatsiyasini tuzish, mavzu bo'yicha masalalarning ahvolini tahlil qilish, tadqiqot maqsad vazifalari bayonini tuzish. Uchinchi bosqichi obyekt va tadqiqot predmetini tanlash, fizik mohiyatini o'rganish va tadqiqot topshirig'i asosida ishchi farazni shakllantirish, ishchi farazga muvofiq modelni aniqlash va uni tadqiq etish, tadqiq etilayotgan muammo nazariyasini ishlab chiqish, tadqiqot natijalarini tahlil qilishdir. To'rtinchi bosqichida esa eksperimental tadqiqotlar maqsad va vazifalarini aniqlash, eksperimentni rejalashtirish va uni o'tkazish metodikasini ishlab chiqish, eksperimental qurilmalarni va eksperimentning boshqa vositalarini yaratish, o'lchov usullarini asoslash va tanlash, eksperimental tadqiqotlar o'tkazish va ularning natijalarini ishlab chiqish. Beshinchi bosqichda ilmiy tadqiqotlarni tahlil qilish va rasmiylashtirish, nazariy va eksperimental tadqiqotlar natijalarini taqqoslash, ularning farqlarini tahlil qilish, tadqiqot obyekti nazariy modelni aniqlashtirish va xulosalar, ishchi farazni nazariyaga yoki uning raddiga aylantirish, ilmiy va ishlab chiqarish xulosalarini shakllantirish, tadqiqot natijalarini baholash, ilmiy texnikaviy hisobot tuzish va uni retsenziya qildirish. Fundamental va amaliy tadqiqotlar quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi. 6-bosqich joriy etish va iqtisodiy samaradorlik. Tadqiqot natijalarini ishlab chiqarishga joriy etish, iqtisodiy samarani belgilash. Ishlanmalarni loyiha, konstruktorlik ishlarini bajarish jarayoni quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi. Xo'p, birinchi bosqichda dolzarblik asoslash va mavzuni shakllantirish. Ikkinchisida texnikaviy topshiriq va takliflar. Uchinchida texnikaviy loyihalash. Ishlanmalarni loyiha konstruktorlari ishlarini bajarish jarayonida quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi. 4-bosqichda ishchi loyihalash. Ishchi loyihasini ishlab chiqish, zarur konstruktorlik hujjatlarini tayyorlash. 5-sida tajribaviy namuna tayyorlash, ishlab chiqarishni texnologik tayyorlash. 6-bosqich tajribaviy namunani me'yorga yetkazish. Ishlanmalarni loyiha konstruktorlari ishlarini bajarish jarayonidagi 7-bosqich davlat sinovi. Shunday qilib, ilmiy tadqiqotlar qanday maqsadga qaratilganligi va ilmiy chuqurligi bo'yicha 3 asosiy turga tasniflanadi. Fundamental, amaliy va tajriba konstruktorlik ishlanmalari. Xo'p, mavzu yuzasidan foydalangan adabiyotlar ro'yxati. E'tiboringiz uchun rahmat.